Boshlayapman. Assalomu alaykum, azizlar. Bugun biz Delta Game o'yinib, o'sha bilan, короче, Roblox o'yinidan zombi, ya'ni поезд Busan o'yinini o'ynaymiz. Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan Delta guruhi va biza zombi apokalipsa игра sini o'ynaymiz. Va bo'lmasa ketdik. Sen oldingi, birinchi yaratan mavjudligi. Yaratqay. Kir, kir, kir. Kazan. Kirdik. Biz kirib ketamiz va игра ni boshlaymiz. Agar ketdik. Ne? Bir sekin bo'ldi. Kerak emas. Tezlashtiraman. Ye. Yo'lga tushamiz. Let's go. Yugurmoqchi Let's bo'lsang, go, go, bek go, degan go. so'zni bos, yugurmoqchi bo'lsang. Sanda yaxshi bilaman bilgani. San o'qigan kitobni man yozdim aka. Hayda tez. Hamma ko'mirlarni poyezdga qo'yib olaylik. Ketdik. Ikkitani hamma deysan. Kiriysan. Yaxshilab qo'yib man ketgan. Biza Ana ketamiz. uchaga tush kerak, uchaga, uchaga. Stop qil. Man tushib ketdim. O'zi 1 metr oldindan stop qilsang, shunaqa sekin sekin yurib ketadi. Ha, ketdi qo'y. Ye, oltin bo'lmi? Oltin. Uni olib bo'lmaydi. Nima uchun olib bo'lmaydi? Ifloslar. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Loqlatibdi bizani. Qayoqdan olamiz ki? Yo'q, zombilar bor ekan, ko'p keyin hammasini o'ldirib tashlaydi. Qani manga? Pichoq. Bitta bo'lgan. Va pul. Pul olaymi? Qanday olaman? Bu yoqqa nima? Voy, дробовик topildi. Дробовик topildi. Manga ham ber. Delta. Qani bu? Bitta bor ekan o'zi. Kamonni qo'y. Дробовик topildi, voy. Nima qilaman man kamonni qo'y? Kamonni? O'z o'zing kerak emas senga. Man ketdim. O'zi bor ekan, o'zi yo'q. O'zi yo'q-da. Nima qilay? Shu olmadi ekan. Bundan uzoqdan yo'q. Qo'rqaman, sen yaqindan. Kim senga o'zi haydadim deydi. Давай, hayda, hayda. Ketdi, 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 ketdi. Срочно ketdi. Ketaman. Ko'pam tezlikda o'xshamasdan, nima uchun haydalmayapti? Dabba poyezd. Tugadimi ko'mir? Yo'q. Ko'mir kamayib qoldi. Yo'qqa ketdik biz. Baribir faqat keyin bitta joydan to'xtab turamiz. Ucha topoldim. Sen poyezdni oldinroq olib kelma, uchaga kiraman. Man ketdim. Pistolet o'zim bilan. Bu yoqqa zombilar Berak. ko'p ekan. O'ldirib Bitta tashlayman. дробовик cha bilan yurib tashlay. Mana birinchi isqir. Bitta bor ekan. Lapotkani bittada o'ldirdik. Yo, bittada emas ekan, otib tashladi. Bittada zo'rg'a yuradi. Yo'q, qilmadi buni. Aka sen delta san O, man ipi o'lib ketaman hozir. So, yordam, yordam. Ya. Sen avtomat. Manga yordam ber, kech qoldim bo'ldi. Belgilaydan qolmasin. Man qochdim. Poyezdga, poyezdga, poyezdga. Qani poyezd? Ha, fonar tushgan joy yugur, yugur, o'zi yuramiz. Yo, tezligim juda. O'zim qaydan, o'zim qaydan. Men hayda xastamen zombilar keldi. Qoch, hayda. Hayda, haydayman deysan, haydamaysan. Zombini o'ldir, zombi o'laman o'zi. O'laman o'zi. O'lib ketdi. Tushib ketdi. Yo, o'lib ketdim. O'lib. Biraz o'ldiradi. Hech qaysi uyga kirmaymiz, chunki u tomonlarda zombilar bor. Yana bu motorda o't quvlab o'tirganda o't bilan. O'sha uchun Kovboy. kirmasdan yuraveramiz. Ular bizda tugasachi. Nima qilamiz? Zombi bor, zombini o'ligini shunga ebi, bak bo'lib poyezdni tashqarisida paydo bo'lib qoldi. Kiramiz bu ichiga. Ketdik. Akubi, birinchi o'rinda zombini o'ldiramiz, keyin o'shani ko'mirga ko'mir sifatida yoqib yuboramiz. Men keldim. Zombi butunga bitta bor ekan. Mana yo'q, man bitta ekan. Ot. Ot. U tamam. U lapotka bilan. Ya'ni ko'p joyga uyib o'lib ketamiz. U lapotka bilan. Xatarlar urib qo'ygan. O'ldi, o'ldi. Kechqurun bo'lgan payt yo'ldasanmi, dabba? Ko'mirni ol. Nima uchun olmaysan? Aytaymi man senga endi? Qanday oladi bu ko'mirni? Yana qarab oling. O'lik. Ha, oldim. Ketdik bo'ldi. Ha, qochdim o'tanda. Poyezd qani? Chiqqan joyda zombilar bo'lgan. Bu nima bu orqamizda? O'lama hozir. O'lama. Jonim ochgan. Bitta uzoq o'lamaman. Men bandajam yo'q. Ebe, man qanday o'ynay? Chiq, chiq, chiq. Men tezroq min. Man haydayman. Hayda, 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 mindim, mindim. Yo'q, minmabdi. Molla. Oğlum, man kuchli bo'lib qaytib kelaman, o'ldirib tashlayman man seni, molla. Orqamizdan pushta narsalar qolibdi, nima bu? Qonmi nima? Noma'lum, mana birinchi marta ko'raman. Ko'mir tugadi, ko'mir tugadi, falokat, ko'mir, ko'mir. Manda ko'mir bor. Qanday tasha xayr? Qanday tashlaydilar? Mana buni bosasan, hamma narsa tushadi. Ko'mirim orqaga qolib ketdi. Ebe, yiqilib tushdi. Bak bo'libdi. Haydama unchalik tez. O'lib ketamiz. Tushib ketaman. Ucha, ucha, ucha. Stop qildi. Man ketdim ucha. O'lmayman, mana shu yoqqa ketaman. Jonim ko'p bola, qo'rqma. Ebe, yo'q, yo'q, ko'mir qo'ymadim. Ye, nima qilamiz endi? Ana ko'mir burchakchada. Ol buni tez. Tushib ketdi o'sha. O ko'mirni ol, qani u? Falokat, man jonim Ana, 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 ana. Zombini o'ldirib, o'ligini. Tasha, tasha, tasha. Tashladim, hayda. Fey. Qara, zombini o'ldirganingdan keyin xaltachangga olib ol. Tushundim, mamma gapirini ekan.